moqbo'lgan tajribamiz buni kotibi sl misriy tajriba qilib aytganlar ulam odamlarning maqollaridan yig'ib kayrif deyiladi bu tajriba odamlarning aslini bilish qanday deganlar inson qachon bilinadi kimligini qachon o'zini asl holini ko'rsatib qo'yadi tajribasi chunki birodarlar quron tanqid qiladi ikki yuzlik odamlarni ikki yuzli odamlar bular munofiqlar bo'ladi musulmonning bitta yuzi bo'ladi birodarlar hamma vaqt hamma vaqt ana shu bitta yuz bilan sobit turadi aytyaptilarkiy erkak er kishi qachon bilinadi kimligi ayoli kasal bo'lganda bilinadi deydi ayoli kasal bo'lganda erkakning kimligi yuzaga chiqib qoladi qani qanday qiladi u qaraydimi yoki boshqa xotin oliyuvoradimi yana ayol kishi qachon bilinadi ayol eri kambag'al bo'lib qolganda bilinadi kimligi qanaqaligi do'st qachon bilinadi do'st boshiga tashvish tushganda bilinadi soxtakor do'stlar bo'lsa tezda qochadi shuni aytib qo'yaylik shuni farqiga boraylik birodarlar allohni nusrati qachon keladi deganda ollohni nusrati shunday kelavermaydi u kichkina narsa emaski insonni boshiga balo kelganda najot qolmaydi oxiriga bordingiz olov bo'lib yolyapti hech kim aralasholmaydi u falonchilar nazoratda deb qo'yadi hech kim o'rtaga tusholmaydi hamma qochadi oxiri balo davom etsa odamning xotini va bolalari ham qochib boshlaydi oxiri inson fitrati shunday o'zi bosh devorga tegadi o'ldim tamom bo'ldim bitdim deganingizda alloh subhana va taoloning nusrat eshigi ochilib boshlanadi shuning uchun la taqnatu min deydi allohning rahmatidan hech ham nomud bo'lmanglar deydi do'st boshga tashvish tushganda bilinadi haqiqiymi soxtami o'g'illar qachon bilinadi o'g'illar qanaqa o'g'illar ekanligi ota onasi qarib qolganda o'g'illarni kimligi bilinadi qanaqa o'g'illigi va yoroful hvatu indal meros aka ukalar merosda bilinadi meros talashilayotganda bilinadi o'zingiz ham ko'rib turasiz eshitib turasiz ne bir oilani farzandlari otasi vafot qilganda meros uchun qanday talashganlarini otani obro'yi ham qolib ketadi bir chekkada meros uchun shuning uchun meros ishida alloh subhanahu va taolo ala, payg'ambar alayhissalomga nasiba qoldirmagan hammasini o'zi hal qilgan payg'ambar alayhissalomga qoldirmaydi hammasini olloh o'zi hal qilib qo'ygan qur'onda muhimligi uchun ba'zan mard ketib tanti bo'lib yo' menga meros kerak emas akamlar singillarim ukamdan olaversin deaizku shu gapni sal keyinroq aytasiz qachonki meros taqsimlanib sizga qancha tegishini bilganingizdan keyin aytsangiz unda durust bo'ladi bilmasdan turib aytolmaysiz mumkin yo'q mumkin emas oldin biling sizni hissangiz qancha ana undan keyin voz kechsangiz chiroyli bo'ladi ukangiz yoki singlingizning foydasiga varofu qarindoshlar qachon bilinadi g'urbatda bilinadi muhabbat haqiqiymi yoki soxtami foyda tugagan mahalda bilinadi va yoi foyda kelib turganda birodarlar qo'lingizda mulk bo'lsa tagingizda yaxshi ulov bo'lsa ustingizda but kiyim bo'lsa ham ko'p bo'ladi agar bular ko'rinmay qolsa sizni sindi deb bilsa sekin sekin atrofingiz sartirovка bo'ladi shuning uchun balo musibatlarning eng kichkina foydasi alloh taolo sizni atrofingizni tozalab beryapti hammani do'stim deyyuribsizku hammani oshno og'aynim jigarbandim deyyuribsiz ana shu musibat kelgandan keyin bilinadi qaysi haqiqiy qaysi nimaga oshno ekanligi va yooroful mo'minu indal ibtilla ana endi gap keldi mo'min odam qachon bilinadi balo kelganda boshiga balo kelganda mo'min bilinadi qanchalik mo'min qanchalik ollohga ki iymon keltirgan alloh va taolo unga baloni nima uchun berganligini bilyaptimi yo'qmi ana shunda farqiga borib qolar ekan mo'min musulmon odamning yuzi bitta bo'ladi dedika birodarlar mo'min musulmon odam mana bu aytilgan misollarning hammasida bir xil yuzda turadi ota onasi qaraganda boshiga ko'taradi ayoli kasal bo'lganda o'zi xizmat qiladi shunday shunday yigitlarni ko'rdimki birodarlar yoshi katta odamlarni ayoli to'shakka mixlanib qolganda ayolni tahorat qildiradigan erlarni ko'rdim hattoki ayolni o'sha tozalab qo'yib tahorat qildiradigan erlar bor beshta oltita farzand ko'rgan boshqaga bermayapti o'zim qarayman deyapti shu bir insonni bilardi olloh rahmat qilsin bir o'n yildan ortiq yotib qolgan xotiniga qaradi ammo xotinni oldin o'zi o'tib ketdi endi taqdiri shunday bo'ldi lekin qarang qanchalik tarbiya qanchalik shafqat qanchalik rostgo'ylik hamma holatda shunday kambag'allik holatda ham sinov holatda ham meros vaqtida ham ota onasi qarib qolgan mahalda ham musulmon odam bir yuzli bo'lib turadi bizni hammamizni robbiul alamin bir yuzlik bandalardan qilsinki u yuzimiz bilan rob subhana va taoloning huzuriga yorug' holda boraylik u yuzlar yuzlar yig'lagan kunda kulsin inshaalloh karim ana shunday bir ajoyib bir qadr kechasini sizlar bilan bu joyda jam bo'lib o'tkazganimiz uchun hammamiz robbil alaminga hamd aytamiz